Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar. Mana bugun Kasbi tuman axborot kutubxona markazining eng faol kitobxonlari bilan suhbat olib boramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz bizning Kasbi tuman axborot kutubxona markazimizga. Siz kutubxonadan qanday maqsadda foydalanasiz? Kutubxonadan har bir inson o'zining ma'naviy ehtiyojiga qarab turib o'ziga kerakli bo'lgan badiiy adabiyotlarni, jahon adabiyotini, diniy yo'nalishda, dunyoviy yo'nalishdagi ehtiyojlariga qarab turib juda keng foydalanadi. Kutubxona biz uchun juda katta bilimlar manbai. Har bir kitobdan biz yangi bir dunyoni kashf etamiz. Mana shu maqsadlarda yoshlar, qariyalar bo'ladimi, o'rta yoshlilar bo'ladimi yoki qaysi sohada ishlaydigan insonlar bo'lishidan qat'iy nazar juda keng o'ziga kerakli bo'lgan ma'naviy oziqani oladigan joy deb hisoblayman. Siz mana shu Kasbi tumani axborot kutubxona markazi mutaxassislari tomonidan siz kabi foydalanuvchilarga bo'ladigan xizmatlarni qanday baholaysiz? Yuqori baholayman, chunki xizmat faoliyatimiz yuzasidan kutubxonaga ko'p tashrif buyuramiz va jarayonlarni kuzatganimda har bir kitobxon bilan ularni individual ishlayotganiga guvoh bo'laman. Ularni 7 yoshdan 70 yoshgacha, undan yuqori yoshda ham hattoki kitobxonlari borligini kuzatganman va ularni har biri bilan oddiygina kitob berib qolmasdan topib bergan adabiyoti va qaytarib keltirgan vaqti har bitta adabiyotni bo'lgan voqeasigacha ularni chin dildan dillashib, suhbatlashib, o'sha kitoblarni berish, topshirish jarayonlarini juda chiroyli olib borganlariga guvoh bo'lganman. Juda namunali tarzda tashkil etilgan deb hisoblayman. Qanday adabiyotlarni siz kabi foydalanuvchilarga o'qishga tavsiya etgan bo'lardingiz? Endi bu kutubxona o'zimizni kutubxonamiz bo'lib qolgan. Bizni kutubxonamiz deymiz har doim ham. Bizni kutubxonamizda juda imkoniyatlar katta, adabiyotlar ko'p, jahon adabiyotlari bor, o'zbek adabiyotlari bor. Men o'zim ko'pincha targ'ibot materiallarini qidirib, targ'ibotda foydalanish uchun kelganim sababli meni sohamga tegishli bo'lgan milliy yo'nalishdagi romanlarni, asarlarni, qissalarni ko'proq tavsiya etgan bo'lardim, chunki biz millatni g'ururini uyg'otish uchun, uni milliyligini yuksaltirish uchun ko'proq kitoblardan foydalanamiz. Masalan, o'tgan kunlarni ko'p o'qiyotganini ko'rdim, yana ham tavsiya etaman o'quvchilarni Mehrobdan chayon, mana shunday milliyligimizni, o'zbekni millatini, milliyligini yuqori darajaga qo'yadigan kitoblarni ko'proq o'qishga o'quvchilarga yana tavsiya etgan bo'lardim. Tushda kechgan umrlarni o'qishyapti, Yul Nurborki soyabonni o'qishyapti. Mana shu o'zimizni o'zbek adabiyotini qachonki chin dildan o'qib, o'rganib, o'zlariga qabul qilib olishsa, keyin jahon adabiyotini o'rganishsa ko'proq maqsadga muvofiq bo'lar edi deb o'ylayman, chunki atrofingizdagi bor tanish narsani bilmay turib siz jahonga yuz tuta olmaysiz. Avval o'zligingizni anglamay turib, siz boshqa bir madaniyatni qabul qila olmaysiz. Bunda o'quvchilarni ongida og'ishlar paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun eng avval biz o'zbek adabiyotini yaxshi o'rganib olishimiz kerak deb o'ylayman va mana shu o'zbek milliyligini, o'zbekning mentalitetini to'g'ri tushuntirib beradigan, ma'naviy salohiyati yuqori bo'lgan, adabiy jihatdan juda mukammal yozilgan asarlarimizni, adiblarimizni asarlarini tavsiya etgan bo'lardim. Rahmat sizga kattakon. Doimiy mana shu kutubxonamizga kelib, badiiy adabiyotlarimizdan foydalanib, kelajak avlodni barkamol bo'lib o'sishida o'z hissangizni qo'shib borayotganingiz uchun biz sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat, sizni ham ishlaringizga rivojlar tilaymiz.